Assalomu alaykum. Kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing bugun yangi davrda. 12.05-12.75 chiqindilarni boshqarish bo'yicha kol markaz ishga tushdi. Ogoh bo'ling, yangi kiberfirbgarlik ortidan 35 yoshli fuqaro 7 million so'm pulini yo'qotdi. 4500 AQSh dollari evaziga ishga joylashtirmoqchi bo'lgan shaxs ushlandi. Farg'onadagi maktabda ayol nima sababdan janjal ko'tardi? Bitta oltin, beshta kumush va to'rtta bronza. Sambochilarimiz Yerevanda o'tgan Jahon Kubogini kuchli uchlikda yakunladi. Boliviyada yo'lovchi avtobusi yuk mashinasi bilan to'qnashib ketdi. Chiqindi sohasi tartibga solish murakkab bo'lgan tarmoqlardan. Boisi, bu jarayonda har bir fuqarodan atrof muhitga ijobiy munosabat va mas'uliyatli bo'lish talab etiladi. Albatta, bu tamoyillar rag'bat yoki qat'iy choralar asosida shakllantirib boriladi. 12.05 hamda 12.75 bu ishonch raqamlarini yodda tuting. Endilikda chiqindilarni boshqarish sohasidagi tashkilotlar faoliyatiga tegishli bo'lgan masalalar yuzasidan takliflar, shikoyatlar va murojaatni aynan shu qisqa raqamlarga bildirishingiz mumkin. Kol markaz faoliyati haqida dastlabki lavhamiz. Kundalik hayotimizda o'z ehtiyojimizni qondirish uchun ko'plab qulayliklardan foydalanamiz, ammo aksariyat hollarda uning natijasi atrof muhitning tartibsiz holatga kelishi bilan yakun topadi. Endi esa ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi huzuridagi sanitar tozalash ishlarini tashkil etish respublika markazining ishonch raqami yo'lga qo'yildi. Bu esa ko'plab masalalarning qisqa vaqtda tegishli tashkilotlarga yetib borishi va yechim topilishiga asos bo'ladi. Prezidentimizning qarorlari bilan 1-apreldan notarius orqali mol-mulkni va avtomashinani oldi-sotdisida qarzdorlik jarayoniga chiqindi bo'yicha qarzdorlik biriktirildi. Yanvar oyidan boshlab tasdiq rejimi ishlagan bo'lsa, o'sha 1-apreldan to'laqonli tarzda call centerimiz 24/7 rejimda ishlaydigan, ya'ni uzluksiz ishlash rejimiga o'tdi. Call centerimizda hozir 2 raqam mavjud. Ikkala raqamimiz umum respublika miqyosida 12.05imiz jismoniy shaxslar uchun mo'ljallangan. Ya'ni qarzdorlik masalalari bo'yicha fuqarolarni yashash manzilidan chiqindi mahsulotlarini vaqtida olib ketilmaslik mavzulari bo'yicha yo'kida noreal qarzdorlik, ya'ni uyda propiskada misol uchun 5 kishi bor, lekin har safar to'lov 10 kishiga qilinmoqda, ya'ni 5 kishilik ortiqcha to'lov qilinmoqda. Shu kabi muammoli holatlarni hal qilish uchun mo'ljallangan. Markaz faoliyatining ishonch raqamlariga murojaatlarni qoldirish belgilangan tartibda bo'lishi shart. Har bir taklif va shikoyatlar qonunchilikda belgilangan tartibda normativ huquqiy hujjatlar talablari asosida ko'rib chiqiladi. 12.75 asosan yuridik shaxslar uchun mo'ljallangan hamda markazni faoliyatini yoritish maqsadida. Ya'ni biron bir MCG mas'uliyat cheklangan jamiyat hamkorlik qilmoqchi, aynan o'sha chiqindini olib chiqib ketish bo'yicha telefon qiladi, tegishli tartibda barcha shart-sharoitlar bilan tanishadi, shartnoma tuzish uchun kerakli bo'lgan hujjatlarni yuboradi va tegishli tartibda chiqindini olib chiqib ketish uchun hamkor sifatida shartnoma tuzadi. Ijtimoiy mas'uliyatning susligi, sansalorlik o'z o'rnini ko'cha va hududlarni ozoda saqlash madaniyatining ommaviy tarzda shakllanishiga xizmat qilmoqda. Rasmiy ogohlantirish. Hurmatli fuqaro, sizga nisbatan prokuratura byurosida ijro ishi qo'zg'atilganidan xabardormisiz? Havola orqali kelgan ayni murojaat ortidan 35 yoshli fuqaro 7 million so'mdan ortiq pulini yo'qotdi. Shuningdek, ana shunday havolalarni yuklash oqibatida telefon bloklangan holatlar uchramoqda. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiberxavfsizlik markazi xodimlari yurtdoshlarimizni shu kabi havolalardan ogoh bo'lishga chaqirmoqda. Kiberfirbgarlar ushbu ilovalarni fuqarolar ishonadigan tarzda, ya'ni davlat tashkilotlarining rasmiy kanal va saytlari ko'rinishida tarqatmoqda. Sizni majburiy ijro byurosidan qarzdorligingiz bormi? Yo'q bo'lmasam, MIB nomli, O'zbekiston IB nomli zararli dasturlar, havolalar tarqatilmoqda. Bunda ko'rsatilishi bo'yicha mana sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz, unga asosan siz o'z vaqtida pullarni to'lamasangiz, yo'q bo'lmasa jarimani to'lamasangiz, qo'shimcha sizga 1,650,000 so'm miqdorida yana qo'shimcha davlat boji, yo'q bo'lmasa jarima bor mazmundagi turli xildagi xabarlar tarqatilmoqda. Fuqarolar bu ilovalarni yuklab oladi, uni telefon qurilmasiga o'rnatib oladi. O'rnatgandan keyin
avtomatik ravishda undagi ma'lumotlarni firibgarlar yo bo'lmasa o'sha hakerlar qo'liga yuboradi. Mazkur ilovaning yana bir xatarli tomoni, agarda siz ilovaga o'tib, uni yuklab oladigan bo'lsangiz, mobil qurilmangiz bloklanadi. Bu esa kiber firibgarlarga qo'l keladi. Undagi SMS xabarnomaga ruxsat oladi, telefon qo'ng'iroqlariga, galereya, aytamiz o'sha foto suratlarga, bundan tashqari telefon qurilmasidagi to'lov tizimlarining mobil ilovalari yo bo'lmasa to'lov tashkilotlarining o'sha mobil ilovalariga ruxsatni qo'lga oladi. Kiber firibgarlar ushbu havolani tarqatishda odamni psixologik jihatdan tashvishlantirib, tezlikda harakatlanishga undovchi xabarlardan foydalanmoqda. Bu esa havolani ko'plab fuqarolar yuklab olishiga sabab bo'lmoqda. Yaqinda bir fuqaromiz murojaat qilyaptilar-da, o'zlari yoshlari 35 da, kechki payt soat 23:30 larda o'sha kelib chiqish ma'nosi aniq bo'lmagan guruhdan o'shiga mobil ilova kelyapti. Mobil ilovani tekshirib ko'rgan paytda O'zbekiston IIB ilovaga kiring, shaxsiy ma'lumotlaringiz, pasport ma'lumotlaringiz ikkita, mana shunaqangi raqamda, bank kartangiz shunaqa, siz jarimangiz bor. Jarimangizni o'z vaqtida to'lamasangiz, mana shuncha qo'shimcha pul to'lashingiz lozim deb xabar keladi. Natijada uning 7 milliondan ortiq pullari talon-toroj qilinadi. Mutaxassislar mobil qurilmamizga bu kabi ilovalar kelganda uning rasmiy manbasiga aniqlik kiritishni tavsiya etmoqda. Shuningdek, ular aytishicha, ushbu havolalarda ham avvalgilari kabi turli xatolar bor. Agarda sinchkovlik bilan o'qib ko'rilsa, bu uni yuklab olmaslik uchun dalil bo'la oladi. Demak, shaxsiy ma'lumot va pullarimizni asrash uchun e'tiborli bo'lamiz. Maqsuda Shirinboyeva, Jahongir Qosimov, Yoshlar. O'qituvchilik faoliyati mashaqqatli. Sinfdagi o'rtacha 30 nafar o'quvchi ko'ngliga yo'l topib, ta'lim tarbiya berish, 30 ota-ona bilan murosa qilib, ular bilan til topishish oson ish emas. Haqiqatan ham bugungi kun o'qituvchisidan o'quvchilarning ota-onasi ko'ngliga ham qarash taqozo qilinmoqda. Agar buni uddalay olmasa, tahdidga uchrash xavfi bor. Farg'onada kuzatilgan ana shunday holat haqida muxbirimiz xabar beradi. Ushbu videodagi holat Farg'ona shahridagi 13-chi umumta'lim maktabida kuzatildi. Farzandlar ta'lim tarbiyasidan ortib, o'qituvchilar ota-onalarini ham tarbiyalash kerakmi deb o'ylab qolasan kishi. Maktabga sinf rahbaridan ko'ngli to'lmay, shikoyat bilan kelgan onaning bu birinchi bor murojaati emas. Sinf rahbari bilan uchrashishini ma'lum qildi. Xonaga maktab psixologlari birgalikda tashrif buyurishib, o'sha 8 sinf rahbarimiz birgalikda suhbat olib borayotgan jarayonda ota-ona suhbatdan qoniqmasdan o'qituvchimizga tashlanib qoldi. Bu fuqaroyimiz bir necha bor tashrif buyurib, o'qituvchilarimizning faoliyati bo'yicha o'zining noroziligini bildirib, murojaatini qildi. Biz o'sha murojaatini tinglab ijobiy hal qilib berdik shu kungacha. Shu kunga qadar o'quvchimiz 3 sinfga o'tgan. 3 sinfda ham albatta sinf rahbari bilan muammo bo'lgan. O'sha sinf rahbarida faqat bu joyda jarayon, mana farzandimni ajratyapsizlar maktabda degan faqat o'sha qarashlari bilan kelyapti xolos. Uch bor sinf almashtirilishiga qaramay, ushbu sinf rahbari ham negadir ushbu onani qoniqtirmadi va unga tahdid bilan tashlandi. Xullas, hamma bezor, bu har safar kelib urush qiladi. Hamma o'qituvchi, biologiya o'qituvchisi ham voz kechib, 7-7 o'qib yurganda voz kechib, meni sinfimga olgan darsini. Sentyabrda u o'qituvchi bilan urush o'rganda, narigi sinf rahbar bilan meni sinfimga o'tkazishdi. Men bilan ham tinmay urushib, xullas endi tinchlik yo'qda, hozir biologiya o'qituvchisi ham chiqib ketdi shuning orqasidan. Sen shuna qilyapsan. Sen eğer hazır homilador bo'lmaganingda, ben seni ko'rarding, nima qilishim deb, orqamdan kelib sochimdan tortib urushni boshladi. Urush janjal ko'tarishga uringan onaning o'zini tutishi shubha uyg'otgan. Shundan so'ng huquqni muhofaza qilish xodimlari chaqirtirilib, ular tomonidan o'qituvchining xavfsizligi ta'minlangan. Ekspertiza natijasida o'quvchining onasi mast bo'lganligi aniqlanib, narkologiya dispanserining hushyorlantirish bo'limiga joylashtirilgan. Ona kelgan paytida shu mast holatda bo'lgan. Buni narkologiya dispanseriga olib borilganda, haqiqatan ham bu qon tarkibida alkogol spirtli ichimligi borligi tasdiqlangan. Hozirda u ayolga nisbatan ichki organlar tomonidan ma'muriy tarzda chora ko'rish ishlari olib borilmoqda. Ushbu o'quv dargohida kuzatilgan holat shuni ko'rsatadiki, o'qituvchilar faoliyati daxlsizligi va xavfsizligini yanada kuchaytirish zarur. Xulosa esa o'zingizdan. Gulnora G'iyosov va Farhodjon Nishonov, Farg'ona, Yoshlar. Keyingi yillarda jinoyatchilikka qarshi olib borilayotgan tinimsiz kurash natijasida umumiy jinoyatlar soni kamaygan bo'lishiga qaramay, uning ayrim turlari, xususan firibgarlik va tovlamachilik bilan bog'liq holatlar soni ortib borayotgani sir emas.
Navoiyda o'z tanishini nufuzli korxonaga ishga kiritib qo'yish bahonasida tovlamachilik qilgan shaxs qo'lga olindi. Gumonlanuvchi ishsiz fuqaroni o'zining yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali Navoiykon metallurgiya kombinati aksionerlik jamiyatining 6-gidrometallurgiya zavodiga elektrik lavozimiga ishga kiritishni va'da qilgan va bu xizmatini 4500 AQSh dollariga baholagan. Departamentning Navoiy shahar bo'limi, Davlat xavfsizlik xizmati va Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamkorligida tashkil etilgan tezkor tadbir davomida gumonlanuvchi 4500 AQSh dollarini olgan vaqtida voqea joyida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Qanaqa ish masalasi? Shunlarga qat-qat gapiring. Ishga yordam beraman degan. Qanaqa ishga? Ishga qayerga ishga qo'ymoqchisiz? Qayerga ishga qo'ymoqchisiz? Ushbu pul qani, bu ko'rsating qani? Ixtiyoriy ko'rsating. Olib qo'ygan pulingiz qancha miqdorda pul oldingiz? Bu sanagan. Bu sanamadingiz. Aytmaganmiz qancha berganini aytmadingiz. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari asosida jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar. Pora har xil moddiy boyliklar shaklida, pul, chet el valyutasi, qimmatbaho buyumlar, oziq-ovqat yoki sanoat tovarlari bo'lishi mumkin. Ammo ana shu biz sanab o'tgan pora turlari tufayli odam o'z kasbiga xiyonat qilishini, huquq himoyachisi bo'la turib huquqbuzarga aylanishini oqlab bo'lmaydi. Poraxo'rlik va ta'magirlik, xizmat vakolatini suiiste'mol qilish kabi holatlarga qarshi murosasiz kurash olib borilayotgan bo'lsa-da, jinoyat yo'ldan yurgan advokatlarning qilmishi fosh bo'ldi. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan taqdim etilgan lavha shu haqda. Bugungi kunda mamlakatimizda sud huquq sohasidagi islohotlarning muhim tarkibiy qismi sifatida jismoniy va yuridik shaxslarning huquqlari hamda qonuniy manfaatlarini himoya qilishni ta'minlashning samarali institutlaridan biri bo'lgan advokaturaning roli va ahamiyatini kuchaytirish bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Ammo shaxsiy boylik orttirish maqsadida xizmat mavqeidan foydalanib, kasbiy majburiyatlarga vijdonsizlarcha yondashayotgan va qasamyodiga xiyonat qilayotgan advokatlar ham yo'q emas. Jumladan Toshkent shahridagi advokatlik byurosi advokati va qurilish sohasida faoliyat yurituvchi mas'uliyati cheklangan jamiyat yuristi o'zaro kelishgan holda sud tizimida yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali 2021-yilda Jinoyat kodeksining 131 va 135 moddalari bilan sudlanib, 8 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilingan va hozirda jazo muddatini o'tayotgan shaxsning ayblovidan 135 moddani olib tashlash orqali unga nisbatan tayinlangan jazoni boshqa yengilroq jazo turiga almashtirish berish evaziga 75 ming AQSh dollari talab qilishadi. Lekin ular so'ralgan pul mablag'ini olgan vaqtlarda Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. O'ng qo'l chap qo'llarida, kiyimlarida ham bor. Bu qatta. Bitta. Osanmadimi? Ta'kidlash lozimki, mazkur advokat 2015-2020 yillarda fuqarolik ishlari bo'yicha Bekobod tumanlar aro sudining sudyasi bo'lib, mas'uliyati cheklangan jamiyat yuristi esa 1999-2003 yillarda jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro viloyat sudi xodimi sifatida faoliyat yuritgan. Navbatdagi holatda esa muqaddam firibgarlik bilan bog'liq jinoyati uchun sudlangan Toshkent shahridagi advokatlik firmasi advokati sud organlaridagi mansabdor tanishlari orqali uzoq muddatga ozodlikdan mahrum etilgan mahkumning jazosini ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan boshqa jazoga almashtirib berish evaziga 17 ming AQSh dollari olgan vaqtida xizmat xodimlari tomonidan ushlandi. Samarqand shahridagi advokatlik hay'ati advokati shahar prokuraturasi ish yurituvidagi jinoyat ishi bo'yicha gumonlanuvchi shaxsga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasini qo'llamasliklari uchun prokuratura tizimidagi tanishlari orqali yordam berish evaziga 2000 AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat prokuraturasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda u so'ralgan pul mablag'idan 1.5 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Hozirda mazkur advokatlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 168 va 28 orqali 211 moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan.
Ko'pchilik ota-onalar farzandida D vitaminining tanqisligi kuzatilayotgani haqida shikoyat qilishadi. Ayniqsa yosh onalar bolali bo'lgandan keyin buning oldini olish uchun nima qilsam ekan deb o'ylanib qolishlari mumkin. Muxbirimiz Diyoraxon Ikromova bolajonlarda aynan D vitamini tanqisligi qanday oqibatlarga olib kelishi mumkinligi xususida lavha tayyorladi. Agar sizning 2 yoshgacha bo'lgan farzandingiz bo'lsa va unda uyquning buzilishi, kuchli terlash, terining qichishi kabi holatlar kuzatilsa, demak, pediatr ko'rigidan o'tishingiz kerak. Chunki bu kabi asoratlar bolalarda D vitaminligi tanqisligining eng asosiy belgilaridan biri hisoblanar ekan. Biz esa bu haqda batafsil ma'lumotlarni mutaxassislardan olishga harakat qilamiz. Ko'pchiligimizda savol tug'ilishi ham mumkin. D vitamini organizm uchun nimaga kerak va uni qanday tartibda qabul qilish lozim. Ma'lumotlarga ko'ra, ushbu vitamin nafaqat bolajonlar, balki kattalar uchun ham zarur hisoblanib, immunitetni mustahkamlash, inson organlarining normal ishlashi, soch va terining salomatligiga foydali sanaladi. Vitamin D'ni bolalarimizga 10 kunligidan boshlab ichirishimiz kerak va uzluksiz 2 yoshgacha beramiz. Nima uchun uzluksiz? Biz yoz paytida vitamin D'ni to'xtatib turganmiz. Hozir ozon qatlamini buzilishi hisobiga hamda quyosh nurini zararli nurlarini ko'proq o'tishi hisobiga vitamin D'ni issiq kunlarda ham yozda biz to'xtatmay beramiz. Albatta, onasi ham emizuklik davrida vitamin D'ni qabul qilish kerak. Ko'p onalar shikoyat qiladiki, bolamni orqa sochi oysimon to'kilyapti, vitamin D yetishmayapti deb shikoyat qilib kelishadi. Lekin hozir tadqiqotlarga ko'ra bu normaga kiradi. Shu o'rinda mutaxassisdan D vitamini yetishmasligi tibbiyotda qanday aniqlanadi va uni oqibatlari nimalarga olib kelish mumkin degan savolga ham atroflicha javob oldik. Vitamin D'ni yetishmovchilik tashxisini qo'yishimiz uchun biz albatta vitamin D'ni qonda ko'rishimiz kerak. Biz qonda ko'rganimizda albatta kalsiy bilan birga ko'ramiz. Agarda bolani suyaklarini qishishi vujudga kelgan bo'lsa, buni albatta ortoped, travmatolog bilan birgalikda davolaniladi. Agarda vitamin D'ni normadan ko'p qabul qilinsa bolada, bu organlarda tuz hosil qilishiga olib keladi. Birinchi o'rinda buyrakda. Bolani oyoqlarini o'zgarishi, ya'ni yo X yo O shaklida bo'lishi, ko'krak qafasini ichiga kirib ketishi, tishlarini vaqtida chiqmasligi, sochlarini normadan ko'p to'kilishi, normadan ortiq terlashi, injiq bo'lishi, juda ko'p cho'chishi va qo'rqoq bo'lib qolishiga olib keladi. Shuningdek, D vitaminining tanqisligi kichik yoshdagi bolalarda raxit kasalligiga ham olib kelish mumkin ekan. Aytilishicha, mazkur vitamindan tashqari mitivoylarga kalsiy va fosfor qo'shimchalarini berish ham mumkin. Ayniqsa farzandingiz shamollagan bo'lsa, unda D vitaminiga bo'lgan ehtiyoj yanada ortadi. Shunday ekan, bolajonlarning salomatligi uchun kerakli bo'lgan barcha vitaminlarni o'z vaqtida berib borishga e'tiborli bo'lsak, foydadan xoli emas. Diyoraxon Ikromova va Ilyos Zamonov, yoshlar. Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi jurnalist va tadbirkorlar uchun press-tur tashkil etdi. Milliy referens laboratoriyasining tarkibiy laboratoriya faoliyati va ularning imkoniyatlari bilan yaqindan tanishtirish maqsadida o'tkazilgan press-turdan Surayo Tayva reportaji. Tashkil etilgan press-tur davomida ishtirokchilar mamlakatimizda oziq-ovqatlarning xavfsizligi qanday bosqichlarda tekshirilishi, eksport qilinayotgan mahsulotlarning dunyo bozoriga chiqarish jarayonidagi tekshiruvlarni bevosita kuzatish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Laboratoriyamiz milliy referens laboratoriya tarkibiga kiradi. Asosan bizning vazifamiz chetdan kirib keladigan yuqumli kasalliklarni oldini olish, uni profilaktikasi bilan shug'ullanadi. Bundan tashqari laboratoriyada sanitar bakteriologik tekshiruvlarni amalga oshiramiz. Bundan tashqari respublika hududlaridan keladigan arbitraj tekshiruvlar amalga oshiriladi laboratoriya tomonidan. Ushbu laboratoriyalarda oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizlik ko'rsatkichlarini xalqaro usullar bo'yicha sinovlardan o'tkazish uchun zamonaviy uskuna xarid qilindi. Nimaki ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar bo'lsa, o'sha mahsulotlarni biz radiatsion xavfsizligini tekshirish bo'yicha biz mana shu spektrometri usulida tekshirish olib boramiz. Priborimizda natijani ko'rsatib beradi. Sanitariya qoida me'yorlarida ko'rsatilgan ko'rsatkichlardan baland bo'ladigan bo'lsa, bu mahsulotlarga yo'l qo'ymaymiz ishlatilishiga. Ayniqsa press-tur davomida virusologiya, radiologiya, toksikologiya laboratoriyalarining ishlash faoliyati ishtirokchilarda katta taassurot qoldirdi. Kosmetik vositalarimiz bor va shu kosmetik vositalarimizni teri orqali ta'sirini o'rganamiz. Maxsus tajriba kalamushlarimiz o'zining maxsus yechalarga solingan holatda ular terisiga, demak, kosmetika vositalari ta'sir ko'rsatiladi. Shu holatini baholaymiz.
Yana bir ma'lumot, press-tur davomida mutasaddilar 2030 yilga qadar tashqi grant mablag'lari hisobidan sinov laboratoriyalarga laboratoriyalar aro axborot almashinuv tizimini joriy qilish rejalashtirilayotganligini ma'lum qilishdi. Surayyo Otayeva, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar. Yoshlar ishlari agentligi tomonidan ilm yo'lidagi tadqiqotchi qizlarning salohiyatini oshirish va malakalarini rivojlantirish maqsadida PhD sari qadam loyihasi yo'lga qo'yilgan. Loyiha muvaffaqiyatli o'tgandan so'ng uning ikkinchi mavsumiga ham start berilgan edi. Bu yil Respublika yosh olimlar kengashi bilan hamkorlikda o'tkazilgan loyiha yakunlandi va taqdirlash marosimi tashkil etildi. Mazkur loyihada respublikamizning barcha ta'lim muassasalaridan ijtimoiy gumanitar, texnika fanlari, aniq va tabiiy fanlar ta'lim yo'nalishlarida tahsil oluvchi 100 nafar tadqiqotchi tanlab olindi. Ular 700 nafardan ziyod yosh tadqiqotchi ayol-qizlar ichidan saralab olingan. PhD sari qadam loyihasi 2 oy davomida tinglovchilarga ilmiy tadqiqot faoliyatini tashkil etish, tadqiqotlarni matematik modellashtirish hamda ilmiy metodologiyasi bo'yicha muhim bo'lgan bilimlarni ulashdi. Loyiha doirasida biz qizlarimizga qanday qilib produktiv ishlash bo'ladi adabiyotlar bilan. Ilmiy salohiyatga ega olimlarni ishlarini qayerdan, qaysi platformalardan topamiz? Bular haqida o'rgatdik. Keyin bugungi kunda sun'iy intellekt avj olib ketyapti. Ko'pchilik shu sun'iy intellekt bilan ham dissertatsiya yozsa bo'ladi degan stereotip shakllanyapti. Ongida bu narsa noto'g'ri ekanligini ham ko'rsatib berdik. Tahlillarga ko'ra, joriy yilda ilmiy tadqiqot va tajriba konstruktorlik ishlanmalarini bajarayotgan tadqiqotchi mutaxassis ayol-qizlar soni 13651 nafarni tashkil etib, hozirgi kunda ular turli yo'nalishlarda tadqiqotlar olib borishmoqda. PhD sari qadam loyihasining sol o'quv seminar trening davrinda men Qoraqalpog'iston Respublikasida turib, shu Toshkent qalasi bilan birgalikda onlayn tarzda saboq oldim. 100 qizning ichinda saylanib olganimdan juda quvonchliman. Sebebi bu qizlarimiz o'zlarining yetik bilimlarini iyi albatta o'sa mahalla ham tezislarimizda, dissertatsiyalarimizda qalay yozuv bo'yicha men bir qancha bilimlarga iyi bo'ldim. Loyiha yakunida ilmiy tadqiqot ishlari bilan yuqori natijalarga erishayotgan tadqiqotchi yosh ayol qizlarning ko'rsatkichlari tahlil etildi va muvaffaqiyatli o'tgan bilimli, iste'dodli ayol qizlar loyihaning bitiruvchilari safidan joy oldi. Hamkor tashkilotlar tomonidan ishtirokchilar taqdirlandi. Gavhar Mansurova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar. Shu yilning 15-19 aprel kunlari an'anaviy xalqaro tasviriy va amaliy san'at festivali bo'lib o'tadi. Mamlakatimiz bo'ylab 5 kun davomida o'tkaziladigan festival oldidan unga tayyorgarlik tashkil etish jarayonlari yuzasidan O'zbekiston Badiiy akademiyasida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Hozir shu xususda. O'zbekiston Badiiy akademiyasi qator vazirlik tashkilotlar hamkorligida ayni kunlarda xalqaro an'anaviy tasviriy va amaliy san'at festivaliga tayyorgarlikni boshlagan. Dasturga ko'ra, bu yil ham O'zbekiston tasviriy san'at galereyasida Turk dunyosi rassomlari uchrashuvi nomli xalqaro ko'rgazmasi tashkil qilinadi. Undan tashqari Badiiy akademiyaning o'zida Turk soyiga a'zo davlatlarning ko'p tomonlama hamkorligini rivojlantirish mavzusida davra suhbati o'tkaziladi. Poytaxtimizga 20dan oshiq rassomlar kelishadi, asosan Ozarbayjon Respublikasi, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Turkmanistondan, Turkiya, Istanbuldan rassomlar tashrif buyurishadi. Biz iloji boricha bu safar O'zbekiston Badiiy akademiyasining tasarrufidagi maktablarni, institutni yo'nalishiga qarab hammasini ko'rsatishga harakat qilamiz. Asosiysi yoshlarni festivalga kengroq jalb etish, ularni milliy san'atimizga bo'lgan qiziqishini oshirish. Chunki asrlar davomida avloddan avlodga o'tib kelayotgan boy merosimiz davomchilari yosh ijodkorlar. Koreya Respublikasidan keladigan talaba va o'qituvchilarni ko'rgazmalari tashkil qilinadi. Fransiyalik rassomimiz ham shaxsiy ko'rgazmalari bor. 5 kun mobaynida bir vaqtda o'zida barcha respublikamiz bo'ylab festival bo'lib o'tadi. Festival tadbirlari poytaxtimiz Badiiy akademiya tasarrufidagi barcha ko'rgazma zallari, Toshkent fotosuratlar uyi, akademiya galereyasi, Respublika ixtisoslashtirilgan dizayn maktabi ko'rgazma zali, shu bilan birga O'zbekiston tasviriy san'at galereyasida taqdim etilishi kutilmoqda. Shahnoza Haydarova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar. Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan 3 avlod uchrashuvi tashkil etildi. Yoshlarda shukronalik hissini uyg'otish va ularni qutqaruvchilik kasbiga qiziqtirish bo'yicha vazirlik faxriylar kengashi a'zolari ishtirokida o'tkazilgan uchrashuvdan muxbirimiz xabar qiladi.
Yoshlar bilan samimiy ruhda o'tgan uchrashuvda faxriylar o'zlarining ibratli hayot yo'li, erishgan yutuqlari haqida so'zlab berar ekan, inson qadri ulug'lanayotgan yurtda bunday uchrashuvlar tinglovchi yoshlarni tafakkur qilishga, yurt istiqboli uchun mas'uliyatli bo'lishga undashini ta'kidladi. Shuningdek, bugungi kunda yangi O'zbekistonda yoshlarimizga yaratib berilayotgan sharoitlardan unumli foydalanish kerakligi ham aytib o'tildi. Uchrashuv davomida yoshlar turli mavzularda o'zlarini qiziqtirgan savollarga ham javob olishdi. Bu kabi tadbirlar yoshlar Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tizimidagi xodimlarni hayot haqida o'rganish, kasbga yo'nalish va shu sohaga qiziqish uyg'otadi. Hozirda har chorakda, har oyda bu tadbirlarni tashkil etamiz. O'ylaymizki, bugungi uchrashuvdan yoshlarimiz o'zlariga kerakli bo'lgan xulosalarni chiqarishadi. Shu bilan uch avlod uchrashuvi o'z yakuniga yetgani yo'q. Tadbir bayramga aylanib ketdi hamda ikkinchi sektor yoshlari uchun doshqozonda sumalak ham pishirildi. Bundan tashqari bayram dasturxoni ham yozildi va uch avlod vakillari samimiy suhbatni dasturxon atrofida davom ettirishdi. O'zbekiston Paralimpiya qo'mitasida Parij 2024 hamda 5 tashabbus paralimpiadasi musobaqalari oldidan matbuot anjumani tashkil etildi. Sambochilarimiz Yerevanda o'tgan Jahon Kubogini kuchli uchlikda yakunladi. Navbat sport xabarlariga. Armaniston poytaxti Yerevan shahrida sambo bo'yicha 11 mamlakatning 200 dan ziyod sambochisi ishtirok etgan kattalar o'rtasidagi Jahon Kubogi bahslarida O'zbekiston terma jamoasi 10 ta medalga musharraf bo'ldi. Jahon Kubogining ilk kunida 3 ta kumush va 2 ta bronza medalga ega chiqqan terma jamoamiz a'zolari so'nggi kungi bellashuvlarda 1 ta oltin, 2 ta kumush va 1 ta bronza medalini qo'lga kiritdi. Umumiy hisobda 1 ta oltin, 5 ta kumush va 4 ta bronza medalga sazovor bo'lgan O'zbekiston terma jamoasi medallar jamg'arish borasida nufuzli musobaqani 3-chi o'rinda yakunladi. 13-19 aprel kunlari Braziliyaning Rio-de-Janeyro shahri o'qotish sporti bo'yicha Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlariga yo'llanma beruvchi musobaqaga mezbonlik qiladi. Unda ishtirok etadigan O'zbekiston terma jamoasi turnirga puxta tayyorgarlik ko'rish maqsadida 2 hafta oldin mezbon shaharga yetib bordi. Hamyurtlarimiz tabiiy iqlimga moslashish va o'z mahoratlarini yanada oshirish maqsadida o'quv mashg'ulot yig'inini olib borishmoqda. Rejaga ko'ra, ko'plab xorij mamlakatlari bilan tashkil etilgan ushbu yig'in 11 aprelga qadar davom etadi. Jahon arenalarida para atletlarimizning qo'lga kiritgan natijalari bugun aytishga arzigulik. Birgina misol, Tokio 2020 paralimpiya bahslarida vakillarimiz 8 ta oltin, 5 ta kumush va 6 ta bronza medallarini jamg'arib, umumjamoa hisobida 16-chi o'rinni band qilishdi. Albatta, buning zamirida mehnat, puxta tayyorgarlik hamda yetarlicha shart-sharoit turibdi. Poytaxtimizda joylashgan paralimpiya qo'mitasida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun qo'mita faoliyatiga bag'ishlangan matbuot anjumani tashkil etildi. Unda amalga oshirilgan ishlar, kelgusidagi rejalar, shu bilan birga 4 yillikning nufuzli turniri Parij 2024 paralimpiadasiga to'xtalib o'tildi. Bugungi kunda shu 800 ga yaqin sportchilarimiz barchasi o'quv yig'in mashg'ulotlarida litsenziyani qo'lga kiritgan sportchilarimiz soni 34 ta. Rejamiz 9 ta sport turi bilan ishtirok etishni rejalashtirganmiz. Yakuniy reyting natijalari may oyining oxiri, iyun oylarining boshlariga ma'lum bo'ladi. Bundan tashqari, joriy yilning 10 aprel sanasidan start oladigan 5 tashabbus paralimpiadasi to'g'risida ham ma'lumot berildi. Musobaqa 2022 yil 2 bosqichda, 2023 yildan 3 bosqichda o'tkazilgan bo'lsa, bu yil uning qamrovi yanada kengaymoqda. O'tgan yilgi kamchilikni oldini olish maqsadida aravachada stol tennisi alohida sport turi sifatida kiritdik. Va shu bilan birgalikda para stol tennisi sifatida alohida kiritdik va yengil atletika sport turlarimiz yana kengaydi. Undan tashqari biz sport turlarimizni orasiga aynan shu Surda Olimpiya sport turlari bilan bog'liq badminton sport turini qo'shganmiz. Anjuman qatnashchilari o'zlarini qiziqtirgan savollariga ham javob olishdi. Sojida Shernay va Shohrux Toshnazarov, yoshlar. Hozirga qadar sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.